Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز قرآن مخلص لنا إجازة إنجز بلن إند قرآن ترتيلة دب نملنجن درس لجمزنا باش لشكة أتمز الله سبحانه وتعالى أزه فايز بركات لقلسن. Biz muqaddimada yangi bir qo'llanma Qur'on o'rganuvchilar uchun video darslik qilmoqchi ekanimizni aytgan edik. Ushbu darslikning nomi Qur'on tartili deb ataldi. Buning sababi Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim varattilil qur'ona tartila. Ya'ni Qur'onni tartil qilib o'qi. Tartil bilan o'qi. Qur'onni tartil ayla deb amr qilgan. Tartil so'zining ma'nolarini quyida yana alohida o'rganamiz. Tartil bu dona-dona qilib har bir nutq tovushini o'z o'rnidan go'zal tarzda tilovat qilishga ishlatiladi. Darsligimiz mana shu qo'llanmamiz aynan mana shu ushbu amri ilohiyni bajarishga xizmat qilishi e'tiboridan. Ana o'shanga xizmat qilsin degan umidda bu darslikni Qur'on tartili, ya'ni Qur'onni tartil qilish deb nomladik. Alloh o'zi muvaffaqiyatli aylasin. Bu darslikning ayrim xususiyatlarini men hozir eslatib o'tmoqchiman. Birinchi darsga kirishimizdan oldin bu darslikning birinchi xususiyati shu vaqtgacha yurtimizda Qur'on o'qishni o'rganishga moslangan boshlang'ich qo'llanmalarning hammasi Qur'oni Karimning ya'ni mushafning g'arbiy usulda yozilgan mushaflarga g'arbiy usulda yozilgan turiga mo'jallangan edi. Qur'on harflari shakllari bor. Qur'on harflari ya'ni buni shakl deb aytiladi nimada istilohda. Qur'onning harflarining o'zi bilan, ya'ni harfni o'zi nuqta, zer, zabar singari unliklarni ifodalovchi va boshqa belgilardan xoli harflarning o'zi yozilishi bor. Buni Qur'onning shakli deyiladi. Ya'ni Qur'on harflarining shakli o'zi. Endi uning o'qilishi arablarga oldinda oson bo'lgan sahoba ikromlar vaqtida o'sha hech qanday belgisiz shakllarni o'zidan Qur'onni o'qiy olishgan. Lekin keyinchalik arab bo'lmagan xalqlar musulmon bo'lgach va keyingi arablar ajamlar bilan aralashib oldingi arablardagi nutq ko'nikmasidan uzoqlashgandan so'ng endi Qur'onni o'rganishda qulayliklar, Qur'onni xato o'qishni oldini olish uchun maxsus belgilar qabul qilishga to'g'ri keldi. Ana o'sha belgilarni yozishda ulamolar ikki mazhabga ajraganlar, ya'ni ikki xil usulni qo'llaganlar. Ularning biri g'arbiy usul deyiladi, Andalusiya va mag'rib ulamolarining istilohlari hisoblanadi. Ikkinchisi esa sharqiy usul deyiladi. Sharqiy usul bu Iroq, Hijoz ulamolari, ularning boshida Xalil ibn Ahmad al-Farohidiy va boshqa ulamolar turadi. Bu usul sharqiy usul deyiladi. Shu kungacha bizning yurtimizda mashhur bo'lgan, masalan uchun Abdurrahmoniy Qur'on, Abdulmalik mushaflar hammasi o'sha g'arbiy usulda yozilgan mushaflar hisoblanadi. Muallim Isoniy kitobi, hozirgacha qo'llanib kelayotgan Muallim Isoniy kitobi ham aynan o'sha g'arbiy usulda yozilgan mushaflarni o'qishni o'rgatadi, ana o'shanga moslangan. Lekin bugungi kunda unday mushaflar borgan sari kamayib boryapti va undan ko'ra qulayroq mushaflar, zamonaviy mushaflar, mana Madina mushafi misolini olsak, Misr, Suriya,
va boshqa yangi chop etilayotgan mushaflarning aksarini olsak, ular endi sharqiy usulda yozilgan mushaflar hisoblanadi. Qo'llanmaning asosiy oldingi shu kungacha yurtimizda ishlatilayotgan iste'molda bo'lgan boshlang'ich Qur'on ta'limiga bag'ishlangan darsliklardan farqi, ular g'arbiy usuldagi mushaflarga moslangan bo'lsa, bu biz hozir o'rganmoqchi bo'lgan qo'llanma bu sharqiy usulda yozilgan, aniqrog'i Madina mushafi usulida yozilgan mushaflarni o'rganishni, o'qishni o'rgatadi. Hozirda mana shu sharqiy usulda yozilgan mushaflar har tomonlama mukammal nashr qilinmoqda va xatlari ham qulay. Muhimi ularni topish oson. Dunyoni qayeriga borsangiz, ana o'sha mushaflarni topa olasiz va demak ulardan foydalana olasiz. O'zi ikkala usulni o'rtasida katta farq yo'q. Ayrim istilohlarda farq bor. Qo'llanmani o'rganish davomida buni yana ba'zi bir joylarda ishora ham qilib o'tarmiz. Misol uchun hamza belgisini ifodalashda, mad belgilarini ifodalashda va shunga o'xshash Qur'on o'qishni qulaylashtiruvchi belgilarni qo'llashda ikkala usulda ozgina farq bor. O'sha farqlarni biz o'zimiz demak tajribada ko'rganimiz uchun bu farqlarni bilmaslik o'quvchini biroz Qur'on o'qishni o'rganishda qiyinchilikka ro'baro qilishi e'tiboridan bu yangi darslikni biz sharqiy usulda yozilgan mushaflarni o'rganishga qaratgan bo'ldik. Alloh o'zi manfaatli aylasin. Mushaf tarixi ham o'ziga xos. Ya'ni mushaflarni yozilish tarixi borgan sari demak rivojlanib borganini ko'ramiz. Tarixga nazar solsak, birinchi mushaflar eng sodda usulda yozilgan bo'lsa, sekin-sekin yangi mushaflar o'qishga qulaylashtirib, o'rganishga qulay qilib va ilmiy aytaylik mezonda ham ko'proq ahamiyat bilan yozib, mana shunday rivojlanishda bo'lib keldi. Birinchi yozilgan mushaflarda harflarning nuqtasi ham bo'lmagan. Vaqt o'tishi bilan harflarga nuqta qo'yildi. Undan keyin biz harakatlar deb ataydigan a, i, u unlilarni ifodalaydigan belgilar qo'yildi. Undan keyin o'qilmaydigan harflar bor edi, ularga belgilar qo'yildi. Mana shu zaylda rivojlanib bordi. Borib-borib mana hozirgi kunda tajvidli mushaflar chiqqan. Ya'ni tajvid qoidalarini ham mushafda ifodalashga harakat qilinmoqda. Endi shu o'rinda men bu gaplarni aytishimdan maqsad, ayrim kishilarimiz ba'zi bir o'zlarini tushunchalaridan kelib chiqibmi yoki ko'nikmalaridan, oldingi ustozlardan olgan ta'limlaridan kelib chiqib, yangi mushaflarni o'rganishga biroz to'siqlik qilishadi. Oldingi mushaflarni o'qirish kerak degan gapni aytishadi. Bu gap bir jihatdan qaraganda o'rinli gap. Lekin umuman olganda, mushaflar tarixiga nazar solib qaralsa va bugungi kun iste'molchilarining, demak, dunyoqarash, ularning imkoniyatlarini e'tiborga olganda, mana shu Madina mushafi, Misr mushaflari singari zamonaviy mushaflarni o'qish va mana shu mushaflar orqali ta'lim berish eng to'g'ri va qulay hisoblanadi. Buning sabablarini Alloh nasib qilsa, qo'llanmamizning darslari davomida balki bir o'rni kelganda yana batafsil aytib o'tamiz. Alloh o'zi muvaffaqiyatlar bersin. Endi mana darsni o'rganishga kirishamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Qur'on tartili darsligining birinchi darsi. Bu darsda biz quyidagi mavzularda to'xtalamiz. Tartil ilmining asoslari. Tavush. Nutq tavushlari. Undosh va unli tavushlar. Harf. Ovoz haqida so'z. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar. Tartil. Tartil ilmining asoslari. Farzi ayn. Farzi kifoya. Nutq a'zolari. Nutq tovushlari.
harf, unli tavuşlar, undaş tavuşlar. Tertil ilminin asasları. Ulamalarımız her bir ilimni örgenişke kirişten aldın, öşe ilimnin asas çünçeleri, en birlemçi noktalarını alahide beyan kılıp, keyin ilimni örgenişke kirişini adat kılışken. Üşbu ananege göre biz Kur'an tertili dersliğe arkali tertil ilmini örgener ekenmiz, tertil ilminin asasları nimelerden ibaret ekenini bir qator ko'rib, o'rganib chiqamiz. Ilmning asoslari deganda o'zi asosan 10 ta jihatga to'xtaladi. Ana o'shalarni birma-bir sanab o'tamiz tartil ilmining atrofida. Birinchisi mana. Birinchisi tartil ilmining ismi. Ya'ni bu ism qayerdan olingan? Nima mazmunni anglatadi? Tartil ismi Arapça söz bo'lib, Qur'oni Karimning o'qilish kayfiyatiga, uning tilovat holatiga dalolat qiladi. Bu ilmni tajvid, Qur'on haqqi, tilovat haqqi degan nomlari ham bor. Lekin biz umumiyroq va Qur'oni Karimda aytilgan, ishlatilgan, qo'llangan so'zga muvofiq bo'lishi uchun bu o'rinda biz aynan tartil nomini tanladik. Ta'rifi. Tartil so'zi arab tilidan ratlun o'zagidan olingan bo'lib, bir narsani dona-dona qilib terish, marjondek qilib tizishga ishlatiladi. Misol uchun rattala kalamahu gapini tartil qildi desa, gapni dona-dona qilib, har bir nutq tovushini keragidek, o'rgatilganidek, qoidasiga muvofiq talaffuz etib, ifodali so'zladi degan ma'noni anglatadi. Arablarda masalan sinnun murattalun degan ibora bor, ya'ni tartillangan tish. Bu nima degani? Bu tishlari dona-dona qilib marjondek terilgan ekan degani. Ya'ni mana shunday marjondek terilgan tishni ham sifatlashda aynan mana shu tartil fe'lidan, so'zidan foydalaniladi. Istilohda esa Qur'oni Karimni Rasul akram alayhi salatu vasallamga nozil qilingan, u zotdan o'rganilgan hay'atda, ana o'sha suratda tilovat qilish, ya'ni dona-dona qilib, shoshilmasdan qoidalarni joy-joyiga qo'yib tilovat qilishni, Qur'on o'qishni, Qur'onni tartil qilish deb ataladi. Ushbu Qur'onni mana shunday tarzda o'rganib, o'qishni o'rgatadigan ilmni ham tartil ilmi deb yuritish iste'molda bor. Buni bu juda kam ishlatilsa ham, lekin iste'molda qo'llanib kelingan. Mavzusi, ya'ni tartil ilmining mavzusi, o'rganadigan predmeti nima? Tartil ilmida Qur'oni Karimning harflari, nutq tovushlari, kalimalari, oyatlari va ularni o'qilish qoidalari o'rganiladi. Asoschisi, ya'ni tartil ilmining asoschisi kim? Bu ilmning amaliy asosi vahiy hisoblanadi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo o'zi mana shu tartil qoidalarini, ya'ni Qur'oni Karimni tartil bilan o'qishni Rasul akram alayhi salatu vasallamga farishta Jabroil alayhi salom orqali ta'lim bergan. Rasul akram alayhi salatu vasallam farishtadan o'sha qanday qabul qilgan bo'lsalar oyatlarni, suralarni harfma harf, so'zma so'z xuddi shunday o'zlariga singdirib, xuddi shu tarzda sahobalarga, o'zlaridan keyingi boshqa musulmonlarga ta'lim berib o'rgatganlar. Sahobalardan bizning davrimizgacha qiroat imomlari, Qur'on ustozlari og'izma og'iz, harfma harf o'rganib, tartil ilmini, tartil qoidalarini
bizgacha bekamu ko'st yetkazib kelganlar. Ammo bu ilmning nazariy jihatdan asoschilari kim bo'lgan deyilsa, bu ilmning ya'ni qoidalarini tuzish, uni bayon qilish, nazariy ta'lim berish borasida birinchi bo'lib arab tilshunos olimlari Halil ibn Ahmad, Sibaway, Ahfash kabi katta tilshunos olimlar so'z yuritishgan. Keyinchalik qiroat ilmi alohida ilm bo'lib ajrab, alohida fan sifatida o'rganiladigan bo'lgandan so'ng, bu borada so'z yuritish, bu borada qalam tebratish qiroat ilmi ulamolari tomonidan bajarib kelingan. Nisbati, ya'ni tartil ilmi qaysi ilmlar turkumiga mansub? Tartil ilmi shar'iy ilmlar qatoriga kiradi. Bu ilmning boshqa shar'iy ilmlardan eng asosiy farqi, boshqa hamma ilmda ham albatta ustoz kerak, lekin tartil ilmida esa bu juda ham muhim. U faqat harflar kitobdan, sahifadan o'rganib o'zlashtiradigan ilm emas, albatta ustozdan og'zaki ta'lim olish kerak va mana shu eshitib va bayonini o'rganib, keyin bu tartil ilmini o'zlashtirish mumkin bo'ladi. Maqsadi: tartil ilmining maqsadi bu ilmda Qur'onni to'g'ri o'qish, uni Rasul akram alayhissalotu vasallamdan o'rganilgan suratda, u zot ta'lim bergan kayfiyatda tilovat qilish hisoblanadi. Fazli: bu ilmning fazli, sharafi juda ham buyuk. Sababi bu Qur'oni Karimga bevosita bog'liq ilm hisoblanadi. Ilmning sharafi o'sha ilm orqali o'rganiladigan predmetga bog'liq. Nimani o'rganiladi? Ana o'shanga qarab ilm sharaflanadi, ana o'shanga qarab ilmning darajasi belgilanadi. Allohning kalomi albatta eng sharafli kalom. Bu ilmga, bu kalomni o'rganishga bag'ishlangan, unga qaratilgan ilm albatta eng sharafli ilmlardan hisoblanadi. Unga amal qilishning hukmi, ya'ni tartil ilmiga amal qilishning hukmi qanday? Tartil ilmiga, tartil qoidalariga amal qilishda musulmonlar katta ikki guruhga ajraydilar: omma musulmonlar va mutaxassislar. Omma musulmonlar tartil ilmiga amal qilishda Qur'oni Karimni qiroat durust bo'ladigan darajada, ma'nosiga putur yetmaydigan tarzda, arabiy lafziga muvofiq tushadigan hay'atda eshitguvchiga to'g'ri ma'no yetishini ta'minlaydigan darajada tilovat qilishlari, bir so'z bilan aytganda durust amal qilish darajasida tartil qoidalariga amal qilishlari vojib hisoblanadi. Tartil ilmining, tartil qoidalarining bu qismi zaruriy qism hisoblanadi va istilohda zaruriy tajvid deb ataladi. Zaruriy tajvid qoidalari deganda aynan mana shu qiroatning durust bo'lishiga xizmat qiladigan qoidalar nazarda tutiladi. Ammo musulmonlardan mana shu talab qilinadi. Boshqa tajvid qoidalari, ya'ni mutaxassislar uchun xos bo'lgan tajvid qoidalari ularga vojib hisoblanmaydi, lekin agar ular bunga ham amal qilsalar, nur ustiga nur bo'ladi, savob ustiga savob bo'ladi. Ikkinchi guruh, ikkinchi bosqich kishilari tartib qoidalariga amal qilishdi. Bular mutaxassislar, Qur'on qorilari hisoblanadi. Qur'on qorilari, Qur'ondan ta'lim beradigan kishilar, ommaga chiqib Qur'on tilovat qilib beradigan odamlar tartil ilmining barcha qoidalariga amal qilishlari, uning ikir-chikir jihatlarigacha e'tibor berishlari lozim hisoblanadi. Bir so'z bilan aytganda, Rasul akram alayhissalotu vassalomdan qanday qabul qilingan bo'lsa, ana o'sha darajada, o'shanga monand tarzda o'rganish, o'rgatish va tilovat qilish mutaxassislarga vojib va mana shu darajada tartil qoidalariga amal qilishlari ularga demak lozim hisoblanadi. Tartil qoidalarining bu qismi
zaruriy emas, balki tazyini hisoblanadi. Ya'ni tilovatni go'zallashtirishga, qiroatni sayqallashga xizmat qiladigan qoidalar hisoblanadi. Bu qism qoidalarini tazyini tajvid, yoyinki tahsini tajvid deb yuritiladi. Ulamolarimiz aytadilarki, maxfiy qiroat qilinganda, masalan namozda maxfiy qiroat qilinganda, mutaxassislar ham, qorilar ham tazyini qoidalarga amal qilishlari shart bo'lmaydi, chunki buning imkoni ham yo'q. Negaki tazyini qoidalarining ba'zilari, balki aksari bu ovozni ishlatishni, balalla ishlatishni taqozo qiladi. Maxfiy qiroatda esa buning imkoni yo'q. Shuning uchun namozlarda maxfiy qiroat qilganlarida mutaxassislar ham tazyini qoidalarining hammasiga ham amal qilishlari lozim bo'lmaydi. Lekin ommaga tilovat qilib berishda, mehrobga chiqib xatmga o'tishda, ta'lim berishda bular, bu holatlarning hammasi Qur'onni yetkazish hisoblanadi. Bu omonat maqom, omonatli maqom bo'lgani uchun bu holatlarda tajvid qoidalarining tazyini qismiga ham, tahsini qismiga ham amal qilish lozim bo'ladi. Uni o'rganishning hukmi, ya'ni tartil ilmini, tartil qoidalarini o'rganishning hukmi qanday? Tartil qoidalarini o'rganishda ham musulmonlar katta ikki qismga bo'linadi. Aniqrog'i mazkur qismlarga bo'linadi. Ya'ni omma musulmonlar va mutaxassislar, qorilar, Qur'on ustozlari. Omma musulmonlar o'zlarining demak qiroatlariga yarasha, ya'ni qiroat durust bo'ladigan darajada tartil ilmini o'rganishlari, tartil qoidalarini o'rganishlari lozim bo'ladi. Mutaxassislar esa mutaxassisliklariga, ya'ni o'zlarining faoliyatlariga yarasha tartil ilmidan xabardor bo'lishlari kerak. Ya'ni Qur'oni Karimni Rasul akram alayhisolatu vasallamdan o'rganib, o'rgatib kelinayotgan hay'atda, ana o'sha suratda tilovat qilishga yetarli darajada, mana shuni ta'minlaydigan darajada tartil qoidalardan xabardor bo'lishlari, bu ilmni o'rgangan bo'lishlari va o'rganishlari vojib hisoblanadi. Omma musulmonlar tajvid qoidalarining tahsini qismlarini o'rganishga qiziqsalar, bunga e'tibor bersalar, bu nurun ala nur, savob ustiga savob bo'ladi. Lekin mutaxassislar bu qoidalarni bilishlari, o'rganishlari lozim bo'ladi. Qoidalarni o'rganish, tartil ilmini o'zlashtirishni biz faqat kitobdan o'qish deb tushunmasligimiz kerak. Masalan, ustoz o'rgatyapti. Ha deb ayt dedi. Mana bu harfni bundan o'qiysan dedi. Mana shuni eshitib o'rganilsa ham bu ham ilm. Hatto taqlid bilan o'rgansa ham bu ham ilm. Bu ham ilm olish hisoblanadi va ana o'sha ilm olish vojibiyatini, zaruratini demak ado etgan hisoblanadi. Tajvid ilmi, tartil ilmining farzi kifoya qismi demak mutaxassislarga lozim bo'lgan qismi hisoblanadi. Omma uchun lozim bo'lgan qism esa farzi ayn deb ataladi. Farzi ayn darajasidagi ilm hisoblanadi. Mutaxassislarga doir, ya'ni tazyini tajvid qoidalari, tazyini tartil qoidalarini o'rganish esa bu farzi kifoya hisoblanadi. Ya'ni jamiyatda mana shu ilmni biladigan, birov so'rasa bunga javob beradigan, Qur'onni ana o'sha omonat tarzda qabul qilib, uni yetkazishga kifoya qiladigan darajada bu ilmdan xabardor kishilar jamiyatda bo'lishi butun jamiyatga shar'iy nuqtai nazardan farz hisoblanadi. Mutaxassislar buni ado etsalar, bu demak farzi kifoya ado topgan bo'ladi. Alloh rahmatiga olsin, ustozimiz shayx hazratlari rahmatullohi alayh shu Qur'on qorilari haqida, Qur'on ta'limi haqida gapirganlarida bir gapni aytardilar. Bu gapni ko'pchiligimiz o'sha vaqtda ko'p ham his qilmagan ekanmiz. Mana endi o'ylab mulohaza qilsak, juda o'rinli haqiqat bo'lgan ekan. U kishi aytardilarki, bizning jamiyatda shar'iy ilmlar borasida ado topayotgan farzi kifoya qismi, ado topayotgan ilm shu Qur'on ilmi bo'lib turibdi. Ya'ni Qur'onni o'qitadigan, o'rgatadigan, uni yetkazadigan kishilarimiz bor, yetarli.
bo'lib turibdi alhamdulillah, lekin boshqa ilmlarda bu holatga hali chiqolmadik. Ya'ni hadis ilmida farz kifoya ado bo'lgani yo'q hali. Fiqh ilmida farz kifoya hali ado bo'lgani yo'q jamiyatimizning zimmasidan degan ma'noda aytardilar. Aynan Qur'on haqida gap ketayotgani uchun, Qur'on ta'limi haqida gap ketayotgani uchun esimga tushib ketdi. Ya'ni mana shu borada bizning jamiyatimizda alhamdulillah ancha bir yuqori yaxshi holat mavjud. Yana ham yaxshilikka, yana ham yuksak saviyaga intilishimiz albatta matlub hisoblanadi. Samarasi, tartil ilmining samarasi nima? Ya'ni bu ilmni o'rganib nimaga erishamiz? Tartil ilmini o'rganish, bunga amal qilish orqali biz Qur'oni Karimni haqqini ado etamiz. Allohning roziligiga erishamiz va u zotning jannatiga yetishishimizga inshaalloh mana shu ilmni o'rganishimiz, unga amal qilishimiz sabab bo'ladi. Navbatdagi mavzuimiz tovush va harf haqida. Qur'on o'qishni o'rganar ekanmiz, bevosita demak nutq bilan ishlashimiz kerak. Ya'ni so'zlar, kalimalarning talaffuzi. Ularni qanday ijro etish xususida so'z ketadi. Shu bois biz nutqning qanday hosil bo'lishi, tovushning qanday hosil bo'lishi haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Tovush. Borliqda tovush biror jismning havo qatlamini tebratishi natijasida hosil bo'ladi. Ushbu tebranishdan hosil bo'lgan to'lqinlarni quloqimiz qabul qilishi natijasida biz o'sha tovushni eshitamiz. Inson 20 tadan 20 mingtagacha bo'lgan tebranishdan hosil bo'lgan tovushni eshita oladi. Ana o'shani demak anglash qobiliyatiga ega. 20 tadan kam tebranishdagi 20 mingtadan ko'p tebranishdagi tovushlarni inson qulog'i idrok eta olmaydi. Ovoz. Insonning ovozi ham borliqda sodir bo'lgan tovushlardan biri hisoblanadi. Insonda ovoz qanday hosil bo'ladi? Yuqorida aytdik, demak, havo oqimida tebranish hosil bo'lsa, tovush chiqadi dedik. Insondagi tovush ham aynan mana shu holatda vujudga keladi. O'pkadan kelayotgan havo nafas yo'li orqali bo'g'izda joylashgan, mana bu joyda, kekirdakda joylashgan tovush paychalariga kelib uriladi. Tovush paychalari chiqayotgan havo ta'sirida titraydi va mana shu zaylda insonning ovozi hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan ovoz nutq a'zolarini, ya'ni tanglay, halqum, til mana shu nutq a'zolari tomon yo'naladi va o'sha joyda u yana rang hosil qilib, keyin tashqariga chiqadi. Nutq tovushlari. Nutq tovushlari nutq a'zolarining ishtirokida hosil bo'lgan tovushlar hisoblanadi. Nutq a'zolari o'pka, nafas yo'li, bo'g'iz, xildoq tog'ayi, til, tanglay, dimoq, tish va lablar bular nutq a'zolari hisoblanadi. Mana shu nutq a'zolarining ishtirokida shularning harakati bilan hosil bo'lgan tovushlar nutq tovushlari bo'ladi. Demak, misol uchun hushtak chalsa, baqirsa oddiy, bular nutq tovushi hisoblanmaydi, garchi insondan hosil bo'lsa ham. Insondan hosil bo'lgan ovozdan tashqari hosil bo'lgan, demak, nutq hosil bo'lgan tovushlarni nutq tovushi deyishimiz uchun ular nutq a'zolari ishtirokida, ya'ni ularning harakati bilan vujudga kelgan bo'lishi lozim. Nutq tovushlarining boshqa tovushlardan farqi, nutq tovushlari so'zlarning ma'nosiga dalolat qiladi. So'zlarning ma'nosi o'zgarishiga, ularning turli mazmunlarni ifoda etishiga xizmat qiladi. Nutq tovushlari katta ikki guruhga bo'linadi. Undosh va ulliylar. Barcha tillarda bu holat bor. O'zbek tilida ham, jumladan arab tilida ham.
hosil bo'lgan ovoz nutq a'zolarida biror joyda qarshilikka uchrab, mana shu qarshilik natijasida nutq tovushi hosil bo'lsa, bunday nutq tovushi undosh hisoblanadi. Misol uchun ba undoshi. Ba undoshida mana kelayotgan ovoz havo oqimi lablarga urilmoqda. Yoki aytaylik fa undoshi. F desek, kelayotgan havo demak lab bilan tish o'rtasida qarshilikka uchramoqda. Mana shunday to'siqqa uchrab, mana shunday qarshilik natijasida hosil bo'lgan nutq tovushlari undosh tovushlar bo'ladi. Unday qarshilikka uchramasdan unning o'zi bilan aytilgan ovozning o'zidan iborat bo'lgan nutq tovushlari esa unli tovushlar hisoblanadi. Masalan a, i, e, u, bular hammasi unlilar. Nega? Chunki ularning talaffuzida nutq a'zolari harakatlanadi, lekin ovoz biror joyda to'siqqa uchramaydi. Shuning uchun ular unli tovushlar deyiladi. Arab tilida 28 ta undosh va 6 ta unli tovush bor. Bular haqida keyingi darslarda batafsil birma-bir to'xtalamiz. Harf. Harf nutq tovushlarining yozuvdagi ifodasi hisoblanadi. Ko'pchilik harf bilan nutq tovushlarini aralashtirib iste'mol qiladi. Harf deganda nutqda g tovushlar, nutq tovushini ham, ya'ni eshitilayotgan so'zlayotgan nutq tovushini ham, yozuvdagi uning ifodasini ham harf deb ishlatish bor. Bizning o'zbek tili tirishnosligida bu iste'mol xato hisoblanadi. Bizning til qoidalarimizga ko'ra harf bilan nutq tovushlarini ajratib tushunish va aytish lozim. Nutq tovushlarini biz nutq qilamiz, eshitamiz. Harfni esa ko'ramiz, yozamiz va o'qiymiz. Masalan, ba undoshi deyilsa, mana shu eshitilayotgan, talaffuz etilayotgan ba tovushi tushuniladi. Ba harfi desa, unda bani yozuvda qanday shakl bilan ifodalayapmiz? Ana o'sha shakl tushuniladi. Demak, harf bilan nutq tovushining farqi mana shunda. Nutq tovushi deganda talaffuzdagi holati tushuniladi. Harf deganda o'sha nutq etilgan tovushning yozuvda ifoda etayotgan shakl tushuniladi. Arab tilida 29 ta harf bor. Ular yordamida 31 ta nutq tovushi ifoda etiladi. U 31 ta nutq tovushining 28 tasi undoshlar, 3 tasi esa unli tovushlar sanaladi. Ovoz haqida 2 og'iz so'z. Tajribalardan shu narsa ma'lumki, Qur'on o'qishni o'rganmoqchi bo'lgan kishilar nutq tovushlarini talaffuz qilishda, tajvid qoidalarini o'zlashtirishda asosan juda ko'p o'rinlarda ovozni noto'g'ri ishlatish natijasida qiyinchilikka uchraydilar. Ovozni to'g'ri ishlata olmagandan nutq tovushini to'g'ri talaffuz eta olmaydi. Aytilgandek qoidalarini ijro eta olmaydi. Shuning uchun biz mana shu birinchi darsning o'zida ovozning hosil bo'lishi va uni ishlatish xususida ozgina tushuncha berib o'tishni lozim topdik. Inshaalloh hammamiz uchun manfaatli bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, insonda ovoz, demak, nafas yo'lidan kelayotgan havo oqimi ta'sirida tovush paychalarining titrashi bilan hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan ovoz tovush paychalarida dastlab hosil bo'lgan ovoz u juda quruq ovoz bo'ladi. Keyin bo'g'izda, halqumda, tanglayda, til, tish va dimog'da jarang olib tashqariga chiqqanda siz bilan biz eshitayotgan yoqimli, demak, inson ovozi, tovushi hosil bo'ladi. Ushbu ovozning to'g'ri, yaxshi hosil bo'lishi uchun avvalo nafasni to'g'ri olish kerak. Ya'ni nafasni to'g'ri ichkariga olish kerak. Ya'ni nafasni to'g'ri olish lozim. Nafas doimo burundan qorin bo'shlig'iga olinadi.
Mana shu tarzda. Qorin bo'shlig'iga olinadi. O'pkaga havo, nafas olish. Bu nafas olishni noto'g'ri shakli hisoblanadi va bu ovozni noto'g'ri hosil bo'lishiga, qiyinchilik bilan hosil bo'lishiga sabab bo'ladi. Ovoz erkin to'g'ri hosil bo'lishi uchun avvalo nafasni burun orqali qoringa olish lozim. Qoringa olinganda o'pka ko'krak qafas ko'tarilmaydi. Ko'krak qafas ko'tarilmaydi, qorinning past qismi ishadi. Mana shu tarzda. Keyin chiqarayotganda erkin va xotirjamlik bilan tovush paychasiga nafasni, ovozni yo'naltirish lozim. Tovush paychasida hosil bo'lgan ovoz tanglaylarda jarang olar ekan, agar tovush ana o'sha tovush paychasida keragicha hosil bo'lmasa, tanglaylarda ovoz pardalarida urinish vujudga keladi. Shuning uchun tovush paychasida ovozni keragicha hosil qilib olish kerak va keyin uni tanglayga yo'naltirish lozim. Agar faqat tanglayni o'zidan hosil bo'lgan ovozni misol qiladigan bo'lsak, bu shang'i ovoz bo'ladi. Misol uchun ya mana shu tarzda. Ya bu tarzda tilovat qilish albatta kishini qiynaydi va ayrim nutq tovushlarini to'g'ri talaffuz qilishga xalal beradi. Yana bir noto'g'ri tarzda ovozni ishlatish holati bu dimog'dan ovozni chiqarish. Ovozni dimog' bilan hosil qilish. Bu masalan ya ayyuha mana shu tarzda dimog'ni faollashtirib olish, bu ham xato hisoblanadi. Bunda ham ovoz baylamlari urinadi va ovoz yoqimsiz ovoz hisoblanadi. Eng yaxshi ovoz, to'g'ri ovoz, yoqimli ovoz bu insonning tabiiy tarzda tovush paychalarida hosil qilib, so'ng tanglayga urib, tanglayga yumshoq tanglayga, undan keyin aytaylik qattiq tanglayga yo'naltirib chiqarilgan ovoz hisoblanadi. Bu tabiiy ovoz insonni zeriktirmaydi. Ko'pincha ba'zi bir qorilarning qiroatini bir eshitganingizda bir ta'sirlangandek bo'lasiz, lekin uzoq eshita olmay qolasiz. Ana o'sha joyda bir sir, shu xatolardan biri ovoz noto'g'ri ishlayotgan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni noto'g'ri ovoz bilan, tabiiy ovoz bilan emas, sun'iy ovoz bilan agar tilovat qilinsa, uni ko'p eshita olmaysiz. Biroz eshitgandek bo'lasiz, keyin negadir charchaysiz. Agar ovoz to'g'ri hosil bo'lsa, aytganimizdek o'z qoidasiga muvofiq hosil bo'lsa, bunday ovoz tabiiy ovoz bo'ladi va u ovoz bilan qilingan tilovat inshaalloh hech qachon insonni toliqtirmaydi, bundan inson zerikmaydi ham. Ovozni ehtiyot qilish uchun uni doimo sovuqdan, achchiqdan ehtiyot qilib saqlash lozim. Gapirganda, oddiy suhbatga, so'zlashishga va hokazolarga bu ancha-muncha sovuq narsa ichish, ancha-muncha aytaylik achchiq sho'r yeyishlar ta'sir qilmasligi mumkin. Lekin agar tilovat uchun, go'zal qiroat uchun kerakli ovozga sohib bo'lmoqchi bo'linsa, bunday insonlar ovozlarini sovuqdan ehtiyot qilishlari kerak. Sovuq narsa ichishdan, sovuqda o'tirishdan ham ehtiyot qilishlari lozim. Ovozni ana o'shanda erkinligini saqlashda oyoqni issiq tutishni ham ahamiyati katta. Oyoqdan sovuq urganda ovoz baylamlari tortishib qoladi. Demak, ovoz hosil bo'lishi ham qiyinlashib qoladi va albatta qiroatga xalal beradi. Ovozni buzadigan holatlardan biri uni notabiiy ishlatish hisoblanadi. Misol uchun o'z asli yo'g'on ovoz, lekin kimgadir taqlid qilmoqchida ingichkalashtirib o'qiydi. Bunda ovoz buziladi. Va bu ovoz aytganimizdek zerikarli bo'ladi. Yoyinki o'zi asli ingichka ovoz, tembrdagi ovoz, lekin uni yo'g'on qilmoqchi. Bunda ham ovoz baylamlari notabiiy ishlaydi, bunda ham ovoz charchaydi va tinglovchini zeriktiradi. Shuningdek, har bir inson o'zining ovoz darajasini bilib olishi kerak. Ovoz pardalari qanchalik kenglikka ega, shuni bilib olish kerak va shunga qarab talaffuzni, tilovatni, qiroatni yo'naltirish lozim. Mana shunda ovoz baylamlari urinmaydi
va o'zi ham qiynalmaydi, tinglovchiga ham albatta mana shu yoqimli hisoblanadi. O'smir yoshdagi kishilar, misol uchun mana 12-13, 14 yoshdan boshlab qiz bolada ham, o'g'il bolada ham ovoz baylamlari o'zgarib, ovozlar do'rillaydi, o'zgaradi. Mana shu paytda to ovoz tinguncha 18-19 yoshgacha, balki 20 yoshgacha ovoz baylamlarini nihoyatda ehtiyot qilish kerak. Bu paytda ortiqcha baqirib bo'lmaydi. Birovga taqlid qilaman deb qattiq ovoz baylamlarini qattiq ishlatib ham bo'lmaydi. Ehtiyot qilish kerak. Chunki bu paytda ovoz baylamlari hali to'liq shakllanmagan bo'ladi. Bu paytda agar ovoz baylamlari urinib qolsa, Alloh asrasin, bir umrga ovoz shikastlanib qolishi mumkin. Ushbu biz aytgan mulohazalardan kelib chiqib, muallimlar o'rganuvchilarga ovozlari borasida ham maslahat berib borsalar, juda go'zal ish bo'ladi. Ovoz borasida yana ham to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi kishilar bo'lgan, yana ham to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lgan o'rganuvchilarimiz mutaxassislarga qatnashlari, bu boradagi maxsus qo'llanmalardan foydalanishlari mumkin. Bu ham inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi. Bu birinchi darsimizda sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Endi darsga doir topshiriqni e'tiboringizga havola qilamiz. Har bir dars oxirida topshiriq bor. Topshiriq o'sha darsda o'tilgan ma'lumotlar asosida tuzilgan. Topshiriqning asosiy qismi savollardan iborat bo'ladi. Topshiriqlarni o'z o'rnida bajarib, savollarga to'g'ri javob berib, ana shun undan keyin keyingi darsga o'tib borilsa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu savollarni har kim o'ziga o'zi berib, o'zini o'zi imtihon qiladi. Va o'sha savollarda agar biror savolga qiynalsa, ma'lumotni qaytadan tinglab, qaytadan ko'rib, qaytadan o'rganib, keyin topshiriqni qaytadan bajarilsa, ana o'shanda dars demak yaxshi o'zlashtirilgan bo'ladi. Inshaalloh mana shu tarzda darslarni o'zlashtirib borsak, Qur'oni Karimni go'zal tarzda, bexato tajvid bilan o'qishni o'zlashtirib olamiz. Alloh o'zi muvaffaqiyatlar bersin. Birinchi topshiriq. Quyidagi savollarga javob bering. Tartil deganda nimani tushunasiz? Tartil ilmining yana qaysi nomlarini bilasiz? Tartil ilmining asoslari deganda nimalarni tushundingiz? Tovush va ovoz haqida nimalarni tushundingiz? Nutq tovushlari bilan boshqa tovushlarning farqi nimada? Nutq tovushlari qanday hosil bo'ladi? Undosh va unli tovushlar qanday farqlanadi? Arab tilida nechta undosh va nechta unli tovush bor? Tovush bilan harfning qanday farqi bor? Arab harflari nechta va ular nechta nutq tovushini ifodalaydi? Alloh subhanahu va taolo bu darsda olgan ilmimizni o'zi manfaatli qilsin va o'zi oson, muyassar qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.